Assalomu alaykum do'stlar. Og'ir temirlik juda ham baquvvat Xitoyda ishlab chiqarilgan, zavodda terilgan 3 kuch zontilarimiz keldi. Bizda hozir mega aksiya avgust oyini oxirigacha davom etadi. 2 ta zontini bizdan sotib olasiz va sizga 3-chi zontikni bepul qo'shib beramiz. Zontigimiz oddiy profildan emas, temirdan qilingan, juda ham baquvvat. Hali ko'pchilik o'ylashi mumkin bu. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu juda ham yengil profildek, yo bo'lmasam asfaltga qolib ketgan va hokazo deyish mumkin. Hech qanaqangi unaqangi narsa bermaymiz. Birovdan ishlatilib olingani yoki qanaqadir umuman qolib ketgan bir olmagan zontik bermaymiz. Kelasiz, o'zingizga ko'rsatamiz, ma'qul kelganini olasiz. Xullas, ikkala zontigimizni sotib olasiz, uchinchisi sizga tekinga beriladi, ya'ni bonus qilib qo'shib beriladi. Narxi 1 million 200 mingdan 2 million 400 ming bo'ladi. Kelasiz, bizga 2 million 400 ming to'lov qilasiz va sizga bitta zontik qo'shib beramiz. Undan tashqari, agar men arzonroq variantni olmoqchiman deydiganlar bo'lsa, 3-3 razmerlarimiz mana Xitoydan kelganlarni ko'rsataman. Mana bu oqimiz 650 ming so'm 3-3 razmerdagi. Mana bu oldin sotilayotgan qoramiz, og'ir temirlik. Hozir buni ham klassini ko'rsataman, buni ham klassini ko'rsataman nasib bo'lsa. Va undan tashqari mana bu sizlarga uzatilayotgan 1 million 200 ming so'm ikkita olinganga bitta qo'shib berilayotgan zontikni taroziga qo'yib, kilolar bilan birgalikda tanishamiz. Haqiqatan ham biz aytayotgan reklama qilayotgan 6 qirrali talabga javob beradimi, puliga arziydimi yoki yo'qmi, shuni hozir birgalikda tekshirib chiqamiz. Xo'p do'stlar, mana tarozini yoqamiz. Va biz maqtayotgan 1 million 200 ming zontikni taroziga qo'yamiz. Taroziga qo'ydim. Xo'p, mana e'tibor qaratinglar. 22 kilo zontik. Mana o'zini holatini ham ko'rishlaringiz mumkin, o'z katta. Mana 22 kilo ko'rsatyapman, do'stlar. Mana shu 1 million 200 minglik 3x3 zontigimiz mana. 2 ta olganga bitta zontik qo'shib beramiz deyapmiz. Endi hozir qolganlarini ham birgalikda tekshiramiz. Mana og'ir temirdan qilingan zontigimiz 3x3 6 qirrali mana. Kilosini ko'rishlaringiz mumkin. 18 kilo 98, ya'ni 19 kilo. Bu degani 3 kg tafovut qilyapti. Hozir mana buni ham tutamiz. Qarorni olamiz mana. Tarozida turibdi o'zi. Va mana kilogrammini ko'rib olishlaring mumkin. Bu zontigimizning narxi 850 ming so'm. Undan umuman skidka qilib tushib berilmaydi, do'stlar. Agar bizni manzilimizni olib keladigan bo'lsalaring, bu aytilgan narxlardan tushib berilmaydi. Shuning uchun sizlardan xafa bo'lmaysizlar. Vodiy bo'yla, Farg'ona, Andijon, Namangan va mana shu viloyatlarda ichidagi joylashgan tumanlarga, shaharlarga yetkazib beramiz, do'stlar. Vodiyga, ya'ni Buxoro, Samarqand, Jizzax, u voha vodiylariga agarda o'zim yo'l kirasini ko'tara olaman desalaring, jo'natib yuborishimiz mumkin. Chunki vodiy viloyatlariga 100 ming, 200 ming atrofida yo'l kiraga olib borib beriladi, do'stlar. Plastikalon aksiyamizni avgust oyigacha bemalol olishlaring mumkin. Xullas, manzilimiz kombinat bozorida joylashgan, mana bu yerda 2 qavatli idora joylashgan. Idoradan o'tganlaringda chap qo'llaringda keladi, o'zi yuqoriga mana zontik sotiladi deb juda ham ko'p plakatlar qo'yib tashlaganmiz. Aloqaga chiqish uchun telefon raqamlarini birma-bir eslatib o'taman. 95lik 637 41 51, 91lik 664 63 63, 90'lik 585 65 65. Hamma raqamlarimiz faol, aktiv ishlaydi. Agarda ba'zi birida muammolar bo'lsa, ulanishda Telegram orqali yoki YouTube orqali kommentariyada yozib qoldirishlaring mumkin savollarni. Telegramimiz ham yangisi bizda o'z, bemalol kirib Telegram orqali ham bog'lanishlaring mumkin. O'z zontikni faqat bir xilini sotmaymiz biz. Zontikni kerak bo'lsa 50 xili bor bizda, do'stlar. Va ko'rishlaring mumkin, zontikni hamma turidan bor. Lolali desalaring lolalik, bir oyoqli desa bir oyoqlik, hatto mana bir oyoqlikni 3x3 ham bor bizda, do'stlar. Zontiklarni hamma turidan bor, dumaloqlari ham bor. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin, do'stlar. Salomat bo'linglar.